Hasan formati kanalining hurmatli o'quvchilari va tinglovchilari, bugun Afg'oniston o'zbeklari mavzusiga bag'ishlangan ikkinchi ma'ruzamizni eshitishingiz mumkin bo'ladi. Bugun eshitishga vaqt yo'qlar, keyinroq Hasan formatining YouTube'dagi kanali orqali xuddi shu ma'ruzani audio yozuvini eshitish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun YouTube'dagi kanalimga a'zo bo'lib qo'ying. Bu uncha qiyin emas. Shunchaki kuzatib turasiz. Bugungi ma'ruzadan tashqari Afg'oniston o'zbeklariga bag'ishlangan birinchi ma'ruzani ham eshitishingiz mumkin. Keyinchalik esa boshqa mavzulardagi ma'ruzalar ham paydo bo'ladi. Endi bevosita ma'ruzani boshlaymiz. Demak, birinchi ma'ruzada biz Afg'oniston o'zbeklarini 16. asrdan, yana ma'noroq aytsak, 15. asr oxiri, 16. asr boshidan to 1945 yilgacha bo'lgan tarixni ko'rib chiqqandik. Ya'ni eng yangi tarixga kelib to'xtagandik. Bugun o'sha yerdan davom ettiramiz. Lekin davom ettirishdan oldin biroz orqaga qaytib olishimizga to'g'ri keladi, chunki ba'zi bir sabablar chiqib qoldi. E'tibor bering. Bu mavzuni boshlashimizning asosiy sababi Taliban yana Afg'onistonda hokimiyatni qo'lga olishi edi. Shu munosabat bilan o'zbeklarni Taliban hokimiyati ostida qanaqa yashash haqida gaplashmoqchi edik. To biz bu mavzuga yetib kelgunimizcha o'zimizda ham shahidlar xotirasi kuni kelib qoldi. Oliy sudda bir qator istiqlolchilarni ishlari ko'rib chiqildi, oqlandi. Hali ish yopilmadi degan yana qanaqadir gaplar chiqdi. Xullas, to'liq kuzata olmadim, lekin bu istiqlolchilar ichida Ibrohimbek Laqay ham bor edi. U esa Afg'onistonda ko'p faoliyat yuritgan. O'tgan ma'ruzada gaplashdik, shunday qilib ma'ruzamiz bu mavzuga ham bog'lanib ketdi. O'ylaymanki, dolzarbligi bu bilan yanada oshdi, qiziqarliligi yanada oshdi. Bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Tojik tarixchisi Kamoliddin Abdullayevni ishlariga ko'p tayanib gapirdim o'tgan ma'ruzada. Boshqa manbalarni, boshqa tadqiqotchilarni ham tilga olib o'tdim. Bugun bir boshqa tojikistonlik tarixchi va olimni ishlariga to'xtalib o'tmoqchi edim. U kishi asli kelib chiqishi o'zbek Laqay qabilasidan, Nasriddin Nazarov. Adashmasam bugun Toshkentda ishlaydilar. Afg'oniston o'zbeklari degan kitobi bor. O'sha kitobda endi mavzu to'liq Afg'oniston o'zbeklariga bag'ishlangandan keyin ko'p ma'lumot keltirilgan. Qolaversa o'sha biz ko'p gaplashgan Buxoro amirligi, Xiva xonligi va Turkiston avtonom jumhuriyatidan, avtonom o'lkasidan Afg'onistonga ko'chib borgan o'zbek muhojirlari haqida ham ko'p yozgan, ba'zi bir qiziq ma'lumotlarni keltirgan. Xususan pushtun millatchiligini ba'zi bir oqibatlari haqida yozadi. Masalan, Ibrohimbek Laqayni SSRga o'tib ketib, u yerda asirga olinib, qatl qilinishi asnosida Afg'oniston shimolida o'zbeklarni himoyasi zaiflashib qolishi, buni natijasida o'zbek muhojirlardan ko'p hosildor yerlar tortib olinishi haqida yozadi. Qiziq ma'lumot. Bu keyingi voqealarni qisman tushuntirib berishi mumkin. Umuman olganda, muhojirlar o'tgan ma'ruzada aytilgandek Afg'onistonda joylashib ketadi, mahalliy aholi bilan qarindosh urug' bo'lib ketadi, hamma viloyatlarga tarqab ketadi, sekin-asta Afg'onistonni o'ziga vatan deb oladi. Ya'ni eski vataniga qaytish rejasi yosh avlodni aqlidan chiqib ketadi. Shunga qaramay, ba'zi bir farqlar saqlanib qoladi. Xususan mahalliy aholi uzoq muddat davomida ularni muhojir deb atashda davom etadi. Ularni o'zi ham
bir muddat o'zini mahalliy aholidan farqlaydi. Masalan, ikki tomon ham o'zbek bo'lsa ham, biri muhojir o'zbek, biri mahalliy o'zbek, ana shunaqa kichik farqlar saqlanadi va bugun ham Afg'onistonda o'sha muhojirlarni avlodi kam emas. Juda ko'p avlodi bor. Endi ular hozir madaniyati yo tili jihatdan juda keskin farqlanmasa ham kelib chiqishini biladi. Ana shunaqa mashhur oilalardan biri haqida aytib bermoqchi edim. Juda qisqa. Bu lirik chekinish bo'lib ketgani uchun qisqaroq gapirishga harakat qilaman. 1930-yillarda e'tibor bering. Muhojirlarni asosiy qismi 1920-yillarda ko'chgan bo'lsa, bu 10 yildan keyin 30-yillarda ko'chib o'tadi Bog'lon viloyatiga, Afg'onistonga. Bu Farg'ona vodiysidan Afg'onistonga ko'chib o'tgan Eshon Pilla laqabli bir boyvachcha. Pilla deyilishiga sabab pilla nimaligini bilamiz, o'sha ipak qurtini pillasi. U kishi Afg'onistonga ko'chib o'tganda bir surub hisor qo'y va bir necha qop pilla olib o'tadi. Keyin mana shu Bog'lon viloyatida pillachilikni rivojlantiradi, ipak matolar to'qishni yo'lga qo'yadi. Hisor qo'ylarni yetishtiradi. Xullas juda katta tadbirkor, dehqon sifatida mashhur bo'lib ketadi. Bu Eshon Pillani avlodlarining tarixi juda ham qiziq. Ular O'zbekiston tarixiga ham, O'zbekistonning eng yangi tarixiga ham bog'lanib ketgan. Eshon Pillaning kuyovi Abdurauf Maqsudiy degan kishi bo'ladi. Kimdir tanidimi bu familiyani? Tanmagan bo'lsangiz, eslataman. 1980-yillarda SSSR bilan Afg'oniston o'rtasida jang boshlangan, urush boshlangan yillarda Eshon Pillaning kuyovi Abdurauf Maqsudiy AQShga ko'chib ketadi. U yerda bir muddatdan so'ng xorijlik o'zbeklar jamiyatiga qo'shiladi, raisga aylanadi, har xil lavozimlarda ishlaydi. 90-yillarda O'zbekistonga tez-tez kelib ketib, o'zbek siyosiy elitasi bilan aloqalar o'rnatadi. Uni o'g'li Eshon Pillaning nabirasi Mansur Maqsudiy esa O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovga kuyov bo'ladi. Uning katta qizi Gulnora Karimovaga uylanadi. Mana shunaqa qilib Afg'onistonlik o'zbeklar qisqa muddat O'zbekiston siyosatining eng yuqori eshelonigacha yetib keladi. Juda qisqa muddat, u uzoq davom etmaydi. Ularni ham ildizini kavlashtirib ko'rsangiz esa Farg'ona vodiysiga borib taqaladi. Mana shunaqa taqdir va shajaralar qo'shilib juda yaxshi ko'raman. Tarixni butun murakkabliklarini ochib beradi, bilasizmi? Keyingi hikoyam davomida ham shunga o'xshash bir qancha taqdirlarga to'xtalishga harakat qilaman, bir qancha shaxslarni esga olaman. Hozir esa bu lirik chekinishni tugatib, bevosita 40-yillardagi tarixga qaytamiz. Oldingi ma'ruzda aytilgandek, 1943-yilda Stalinchi uslubda amalga oshirilgan deportatsiyadan so'ng Afg'onistonda muhojirlarni elitasi amalda tormor keltiriladi. Aholi har yerga tarqab ketadi. Shu bilan muhojirlar vatanga qaytishdan umid uzib, Afg'oniston jamiyatiga integratsiyalashishni boshlaydi. Ayniqsa keksa avlod vakillari birin-ketin vafot etgandan keyin yoshlar ulg'ayib, bu jarayon kuchayadi. Ular Afg'onistonda tug'ilib o'sgan, Buxoroni, Qo'qonni ko'rmagan, shu afg'on jamiyatida yashab, shu yerni vatani deb, shu yerda o'zining hayotini qurishga intiladi. Afsuski, Afg'onistonday sho'rpeshona davlatni taqdiri ularning taqdirida ham salbiy aks etadi. Yana bir qiziq jihat, ba'zi bir muhojirlar yakka tartibda Sovet Turkistoniga qaytishga harakat qiladi. Yakka tartibda, guruh bo'lib emas, jangsiz, siyosiy da'volarsiz. Lekin u yerga o'tgan muhojirlar o'z yurtini hech taniy olmaydi. Chunki hamma narsa o'zgarib ketgandi. Ular boshqa dunyoga tushib qolganday bo'ladi. Hamma yoqda
yangi maktablar, universitet, san'at, teatr, radio, zamonaviy sovetcha progress ruhi, ayollar hijobsiz, mashinalar, kollektivlashtirish, nomlar ham o'zgarib ketgan. Turkiston, Buxoro, Xiva yo'q. O'zbekiston, Tojikiston, Turkmaniston, Qirg'iziston bor. Xullas, muhojirlar va O'rta Osiyo, Sovet O'rta Osiyosi o'rtasida o'tib bo'lmas jarlik vujudga keladi. Mana shu jarayonlardan keyin 40-chi emas, hatto 30-chi yillardan boshlab aslida Buxorolik va Qo'qonlik ziyolilar Afg'onistonni tark eta boshlaydi. Buning ikkita asosiy sabab bor edi. Birinchidan, Afg'oniston ularni rejalarini amalga oshirish uchun ortiq darajada qoloq va qashshoq davlat edi. Ayniqsa, jadidlarni rejalariga keskin zarba berardi bu holat. Chunki ularni tushunadigan ziyoli, keng dunyoqarashli, liberal millatchilik g'oyalarini qabul qila oladigan jiddiy auditoriya na muhojirlar ichida, na mahalliy o'zbek, tojiklar ichida bor edi. Ikkinchi sabab esa pushtun millatchiligi edi. Tez orada muhojirlar pushtun millatchiligini oqibatlarini ko'radi, uni rus imperializmidan qolishmasligini tushunadi. Shu bilan Afg'onistondan umidini uzadi. Qiziq narsa, o'zbek tili 1960 yillargacha de facto Afg'onistonda taqiqlangan edi. Afg'on hukumati bu borada biror rasmiy hujjat chiqarmagan bo'lsa ham, o'zbekcha maktab, gazeta, jurnallar ochishga to'sqinlik qilinardi doim. Bu jihatdan muhojirlarga ham, mahalliy o'zbeklarga ham ancha qiyin bo'lgan. Endi tojiklar uncha qiynalmagan, chunki ularni ona tili bo'lmiş fors tili Afg'onistonning asosiy tili edi, hamma sohada qo'llanardi. Ularda jiddiy muammo tug'ilmasdan ular tez integratsiya jarayonidan o'tib olgan. O'zbeklar esa integratsiya jarayoniga qo'shilish uchun tojik va pushtun tillarini o'rganishga majbur edi. 40-chi yillardagi biz o'sha ko'p gapirgan voqealardan so'ng natsistlar va sovetlar o'rtasida Afg'onistonda ro'y bergan ideologik kurash, shuningdek deportatsiya dahshatlaridan so'ng Afg'onistondan ko'chib ketish kayfiyati yanada kuchaydi. O'zbek ziyolilari asosan Pokiston, Hindiston, Saudiya Arabistoni, Eron va Turkiyaga chiqib keta boshlandi. Shuningdek, Fransiya va Germaniyada ham muhojir jamoalari shakllandi. Shu bilan Buxoro emigratsiyasining Afg'onistondagi tarixini yopsa ham bo'ladi. Men bu tarixni bir chiroyli sana bilan yopgan bo'lardim. 1944-yil 29-aprel. O'sha kuni Amir Olimxon, hammamiz bilgan Amir Olimxon olamdan o'tdi. Buxoroning oxirgi amiri bilan birga allaqachon yo'q bo'lib ketgan bu davlatning oxirgi ramzi ham yo'q bo'ldi. Olimxonga bugun biz qanaqa baho bermaylik. Aytmoqchimanki, bugun uni juda irodasiz, kuchsiz hukmdor deb bilamiz, lekin nima qilganda ham taxtda o'tirishni o'ziga yarasha bir savlati, tarixiy ahamiyati bor. Shu uchun zamondoshlar uni buyuk shaxs deb bilgan. Eng kamida kelib chiqishi nuqtai nazardan buyuk shaxs deb bilgan. Va uni o'sha davlatni ramzlaridan biri deb ko'rgan. Xuddi Yaponiyada bugun kungacha imperatorlar qanaqadir muhim ramz hisoblangandaqa, uni atrofdagi odamlar ham Amir Olimxonni mana shunaqa bir buyuk ramz deb hisoblagan. U shunchaki kelib chiqishi nuqtai nazaridan 100 minglab odamlarni atrofiga birlashtirish imkoniyatiga ega edi. Lekin bu imkoniyatdan foydalana olmadi. Erinchoqligi, qo'rqoqligi, irodasizligi bunisi endi ikkinchi masala. Umrini oxiriga kelib, sobiq amirni ko'zi ko'r bo'lib qolgandi. Yevropa banklarida qolib ketgan boyliklarini va yurtga qaytish orzularini ham unutgandi. Chunki SSRga qayta olmasdi,
Qolaversa SSRni talabiga ko'ra uni hisoblariga band qo'yilgandi. O'sha zamonda yashagan, amirni tanigan yoki ko'rgan shaxslarni yozishicha umrini oxirgi yillarida Amir Olimxon Kobul daryosi bo'yida o'tirib, baland ovozda Buxoroi Sharif haqida she'r aytishni yaxshi ko'rgan ekan. Afg'oniston amiri Zohir Shohning buyrug'iga ko'ra Amir Olimxonning janozasi Shohi Dushamshera masjidida bo'lib o'tadi. U shuhadoi solihin qabristoniga dafn etiladi. So'ng 40 kun davomida shu masjidda uni yodga olishadi. Olimxonning bevalari va farzandlariga nafaqa tayinlanadi. Bu bilan Zohir Shoh bir sobiq hamkasbiga katta hurmat bajo keltiradi. Lekin aslida buni o'ylab qarasa, u Amir Olimxonning vafotidan xursand edi. Chunki bir ortiqcha siyosiy tashvishdan qutilgan edi. Xullas, shunaqa qilib butun boshli bir davr yopiladi va Afg'oniston o'zbeklari tarixida eng yangi davr boshlanadi. Bu eng yangi davrni butun fojiali jihatlarini Amir Olimxonning oilasi misolida kuzatishimiz mumkin. 1964-yilda Afg'onistonda yangi konstitutsiya qabul qilinadi. Bu bilan Afg'onistonda yana bir muddat Omonulloh xon davriga qaytgandagi demokratik o'zgarishlar boshlanadi. Media, oliy ta'lim rivojlanadi, tabiiyki, Fransiya, Britaniya kabi davlatlarning yordamida. O'qimishli afg'on yoshlari yetishib chiqadi. Bu jarayon 60-70-yillarda 10 yilcha davom etadi. Bu avlod turli madaniy siyosiy g'oyalarga qiziqadi. Afg'onistonda juda faol zamonaviy hayot boshlanadi. Mana shu jarayonda bir guruh o'zbek yoshlari ham, mahalliy o'zbek yoshlari ham ishtirok etadi. Ulardan men eski olmoqchi bo'lganim Amir Olimxonning eng kichik farzandi Shukriya Olimirat. Otasi o'lganida u bor yo'q 1 yoshda edi. Keyinchalik ulg'ayib o'smirlik yoshiga yetgandan keyin Shukriya Olimi 1960-yilda Kobul universitetini jurnalistika fakultetiga o'qishga kiradi. Undan keyingi yillarda Afg'on milliy radiosida ishlaydi. Fors tilida eshittirishlar boradi. 60-70-yillarda mana shu progress imkoniyatlaridan foydalangan yoshlardan biri bo'ladi. Bu jarayonda o'sha men aytganimdaqa, yuqorida aytganimdaqa milliy ozchiliklarga qo'yilgan ba'zi taqiqlar olib tashlanadi. Jumladan o'zbeklar ham, o'zbek yoshlar ham mana shu jarayondagi qo'shilib o'qish, ishlash, davlat lavozimlariga saylanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hatto o'zbek tilida maktablar, gazetalar ochishga harakatlar boshlanadi. Madaniyatini rivojlantirishga harakatlar boshlanadi. Mana shu jarayonlarda men tilga olgan Shukriya Olimi Rad ham ishtirok etadi. Lekin 1973-yilda Zohir Shoh taxtdan ag'darib tashlanadi. Mamlakatda yana modernistik tendensiyalarga chek qo'yiladi. Yana turli oqimlar o'rtasida kurash boshlanadi va bu kurashda bir modernistlar, bir kommunistlar, bir qadimchilar, bir millatchilar g'alaba qozonishda, hokimiyatni bir-birini almashtirishda davom etadi. 6 yillik mana shunaqa beqarorlikdan so'ng 1979-yilda SSR kommunistik hukumatni himoya qilish bahonasida Afg'onistonga ikkinchi marta bostirib kiradi. Roppa-rosa 50 yil muqaddam SSR mana shunaqa bostirib kirgani haqida biz birinchi ma'ruzada gaplashgandik. Afg'onistonlik tarixchi Bashir Bog'loniyni hikoya qilishicha, u paytda muhojirlarning avlodlari shimoldagi 11 ta viloyatda yashardi. Ular ichida Juzjon, Samangon, Qunduz, Balx va boshqalar bor. Xususan Qunduzda muhojirlar aholining yarmini tashkil qilardi. Qarang, qanchalik ko'payib ketgandi ular. Ular kamdan-kam qismi
50 yil oldingi sovet bosqinini ko'rgan bo'lsa ham ko'pchiligi bobolardan o'sha dahshatlarni eshitgandi. Shu uchun Bashir Bog'loniyning yozishicha boshlari uzra uchib o'tayotgan sovet samolyotlarini ko'rib dahshatga tushardi. Afg'onistonda avj olib ketgan urush yillarida millionlab odam Eronga va Pokistonga hijrat qiladi. Bu hijrat qilganlar ichida o'zbeklar ham oz emasdi. Men o'qigan oxirgi ma'lumotga ko'ra, o'zbeklar Pokistonning o'zida 284 ming kishi bo'lgan ekan. Pokiston uchun bu aslida uncha katta raqam emas, lekin buni olib qaraganda juda kichik raqam emas, chunki o'zbeklar mana shunaqa adatda kompakt jamoa bo'lib yashab, o'zligini saqlab qola oladi. Ya'ni bu qanaqadir alohida o'zbek oilalari emas, butun boshli jamoa. Yuqorida aytganimdek, o'zbeklar pushtun millatchiligidan ko'p qiynalgandi. 1964-yil konstitutsiyasi bilan o'zbek tiliga qo'yilgan norasmiy taqiq olib tashlangan va o'zbek madaniyati biroz jonlana boshlangandi. Xususan o'zbeklardan ziyonli shaxslar, davlat arboblari yetishib chiqa boshlagandi. Lekin 1973-yildan keyingi voqealar bilan bu harakatlarga chek qo'yildi. Keyingi hukumatlar qanaqa ideologiyada bo'lishdan qat'iy nazar pushtun millatchiligini ideologiyasining bir qismiga aylantirdi. Ular o'zbeklar va boshqa ozchiliklarni separatistik harakatlardan qo'rqib, imkon qadar tiyib qo'yishga harakat qildi. Men tanigan ba'zi afg'onistonlik o'zbeklar bor. Ularni aytishicha, Sovet Afg'on urushi yillarida, shuningdek o'sha ichki fuqarolik urushi zamonida o'zbeklar amalda huquqsiz aholiga aylantirilgan. Kobulda, Mozori Sharifda o'zbeklar kimligini aytishga qo'rqardi. O'zbeklarni qanaqadir yovvoyi ko'chmanchi qaroqchilar sifatida ko'rsatish u davrda oddiy holat edi. Hatto Abdul Rashid Do'stum kabi dala komandirlari yetishib chiqqanda ham pushtun guruhlari ularga ishonmay, ayirmachilik qiladi, qo'rqib, qanaqadir yovvoyi jangari qaroqchi deb ta'riflab, ular bilan birlashishga qo'rqgan ekan, birlashishdan bosh tortgan ekan. Xullas, mana shunaqa o'zbeklarga qarshi mana shunaqa ksenofobik kayfiyat juda uzoq hukm surgan. Ko'p o'zbeklar kimligini aytishga qo'rqgan, o'zbek jamoalari birlashib qanaqadir madaniy siyosiy tadbirlar qilishga qo'rqgan, qanaqadir shunaqa norasmiy xalq orasidagi stereotiplarga asoslangan shunaqa ksenofobiya hukm surgan. Bir ustozimiz bor edi, bizga universitetda dars bergan Davlatbek Sadullayev. U kishi Afg'onistonda uzoq muddat ishlaganda tarjimon bo'lib aytar edi, hatto Hirotda ham ko'p o'zbeklarni ko'rganman. O'zbek mahallalari bor. Lekin ular o'zbekligini aytishga qo'rqar edi, aytmasligini ma'qul ko'rar edi deb shunaqa ta'rif bergandi. Endi 90-yillarning boshida ishlagan, o'sha davr haqida shunaqa bir ma'lumot bergandi. Yuqorida Abdurashid do'stimni tilga oldim, uni hamma tanisa kerak, lekin uni tarixiga hali yetib kelmadik. Sovet Afg'on urushi yillari haqida gaplashamiz. U davrda Abdurashid do'stimdan ancha oldin faoliyat boshlab, shuhratga erishgan shaxslar bor edi, o'zbeklardan yetishib chiqqan. Ular ichida eng mashhuri Ozodbekdir. Ozodbekning rasmini mana shu ma'ruzamizning posterida ko'rishingiz mumkin. Yuqorida o'ng tomonda qiyiq ko'zli, ko'zoynakli, soqol qo'ygan bir kishini suratini ko'rishingiz mumkin. U o'sha Ozodbekdir. Ozodbek kimligini kesak, bilmaydiganlar bo'lsa, juda qisqa tushuntiraman. Ozodbek Qo'qon xonlarining avlodidan yetishib chiqqan bir sarkarda edi. U Afg'onistonda Sovet Afg'on urushi yillarida va undan keyin
Tolibonga qarshi kurash, fuqarolik urushi yillarida o'sha yerda faoliyat yuritgan bir dala komandiri deymizmi, sarkarda deymizmi, boshqa deymizmi, mana shunaqa bir shaxs edi. Uni taqdiri juda ham qiziq. Bilasizmi, o'zbeklarda Ozodbekka o'xshagan shaxslarni qahramonlashtirish yo'q aslida. Bizni rasmiy tariximizda unaqa shaxslarni uchratmaganman, lekin masalan Turkiya tarixida juda ko'p shunaqa qahramonlar, tarixiy shaxslar bor. Masalan, harbiy bo'lgan, general bo'lgan, generallikdan chiqib siyosiy faoliyatga berilgan, urushlarda qatnashgan, umri jang va jadalda o'tgan, keyin o'lib ketgan qanaqadir urushlarda va uni Turkiyada qanaqadir milliy qahramon deb bilishadi. Ozodbek ham mana shunaqa jang va jadalda umri o'tgan bir qiziqarli shaxs. Lekin uni bizda deyarli eslashmaydi. Endi qahramonlik haqida gapirmasa ham bo'ladi. Bizda uni umuman qahramon deb bilishmaydi. Bilgan odamlar ham shunchaki bir millatchi, militarist deb ta'riflashadi. Uni lekin Turkiyada yaxshi ko'rishadi. Turkiyada uni Janubiy Turkiston turklarining lideri va milliy qahramoni deb bilishadi va juda hurmat qilishadi. Nima sababdan hurmat qilishini hozir tushuntirishga harakat qilaman. Hikoya davomida tarjimai holiga to'xtalamiz. Kelib chiqishidan boshlasam, Ozodbekni otasi Abdulvoris Karimiy oxirgi Qo'qon xoni Xudoyorxonning o'g'li Nasriddin xonning nabirasi edi. Nasriddin xonning o'zi Peshovarga qochib ketgan, oilasini o'sha yerda yashagan. Abdulvoris Karimiy esa men ko'rgan ba'zi manbalarga ko'ra Namanganda tug'ilgan, yana ba'zi bir manbalarga ko'ra Toshkentda tug'ilib o'sgan. Ikkinchi jahon urushida natsistlar qo'liga tushgan, Turkiston legionini saflarga jalb etilgan. O'sha yerda Vali Qayumiy, Boymirza Hayit qatorida tashkilotchilardan biri bo'lgan. Urushdan keyin Yevropada qolib, bir muddatdan so'ng Peshovarga ko'chib ketgan qarindoshlarining yoniga. U yerda Pokiston armiyasiga shifokor sifatida ishga kirgan. Uni o'sha kasbi shifokorlik bo'lgan. O'sha yerda Peshovarda Ozodbek dunyoga kelgan. Ozodbekning onasi ham Xudoyorxonni avlodidan edi, ya'ni Xudoyorxonni nabirasi Mahmudbekni qizi edi. Shunday qilib, u Ozodbek ikki tarafdan ham Xudoyorxonni avlodi edi. Mana qisqacha uni kelib chiqishi. Endi urushlarga qanaqa aralashib qolganiga kelsak, mana tasavvur qiling, 1980-yillar, ayni Sovet-Afg'on urushi davom etayotgan yillar, Afg'onistonda mujohidlik harakati avj olgan, ya'ni sovetlarga qarshi jihod e'lon qilingan, bu urushga qo'shilganlar mujohid deb ataladi. Turli partiyalar, harakatlar, otryadlar tuzilgan. Bular orasida eng mashhurlaridan biri Burxoniddin Rabboniy boshchiligidagi Jamiyati Islomiya hizbi, ya'ni partiyasi. Boshida o'zbek mujohidlari, ya'ni mahalliy o'zbeklardan yetishib chiqqan mujohidlar mana shu partiyaga a'zo bo'lib janglarda qatnashadi. Chunki o'zbek yoki turkman kabi xalqlarni o'zini partiyalari yo'q edi u paytda. Keyinchalik mana shunaqa sof o'zbek yoki faqat turkiy xalqlardan iborat otryadlar tashkil topa boshlaydi. Bu otryadlarni ikkita lideri bor edi. Birinchisi, esingizda bo'lsa, biz Buxorodan qochib kelgan turkman qabilalarining lideri Xalifa Qiziloyoqni tilga olgandik. Uni nabirasi Abdulkarim Maqtum mana shu otryadlarning birinchi lideri bo'ladi. Ikkinchisi esa biz tilga olgan Ozodbek bo'ladi. Ozodbek asli Pokistonda tug'ilgan. U Pokistonning maxsus xizmatini zobiti bo'lgan deyishadi. Bu maxsus xizmat ISI, ya'ni Inter-Service Intelligence deb ataladi. Bugungi kunda u dunyodagi eng katta maxsus xizmatlardan biri hisoblanadi. Demak, Ozodbek mana shu maxsus xizmatni zobit sifatida
qo'shni Afg'onistondagi ba'zi operatsiyalarga jalb qilinadi. Keyin esa o'zini turkchilik ideologiyasidan kelib chiqib, butun boshli o'sha turkchilik harbiy harakatini boshlab yuboradi. Uni bu tashabbusini maxsus xizmat, Pokiston maxsus xizmatlari qo'llab-quvvatlaydi, pul bilan, qurol bilan ta'minlaydi. Shuningdek, Kamoliddin Abdullayevning yozishicha Saudiya Arabistoni ham pul ajratgan ekan. Buni boshqa qanaqadir dalillarni uchratmadim to'g'risi. Qiziq jihati shundaki, Ozodbek mana shunaqa bir ideologiya bilan, shunaqa bir niyat bilan Afg'onistonga jo'natiladi, aniqroq o'zi boradi va Pokistonda uni maxsus xizmatlar Pokistondan turib qo'llab-quvvatlab turadi. Uni maxsus xizmatlardagi kuratori ham o'zbek edi. Uni ismi General Mirzo Aslanbek. U ham Xudoyorxonning avlodidan yetishib chiqqan bir o'zbek edi, pokistonlik o'zbek. U Pokiston maxsus xizmatida ISI da generallik darajasiga yetgan edi. Uni yordami bilan Ozodbek tashkilotdan pul oladi, qurol oladi va Afg'oniston turklaridan o'z otryadlarini tuzishni boshlaydi. 1981-yil fevralda Aslanbek nazorati ostida Ozodbek va Maxtumga 350 ta AK-74 avtomati topshiriladi. Shundan so'ng ular bevosita Sovet qo'shinlariga qarshi janglarga kirishib ketadi, atrofiga o'zbek turkman mujohidlarini to'playdi. Ular ilk bor o'zbek turkman xazoralaridan iborat partiya tuzadi Afg'onistonda. Bu partiyaning nomi Ittihodiy Islomiy viloyati samt shimoliy Afg'oniston. Bu tuzilmani o'ziga xosligi shundan iborat ediki, Burxoniddin Rabboniyni hizbidan farqli ravishda Ozodbek faqat turkiy xalqlardan mujohidlar to'playdi. Endi turkiy xalqlar deganda u kimlarni tushunadi? Faqat til jihatdan emas, kelib chiqish jihatdan ham. Masalan, o'zbeklar, turkmanlar bo'lsa, asosiy eng yirik turkiy xalqlar. Ulardan tashqari xazoralar bor. Fors tilida gapiradi ular, lekin kelib chiqishi mo'g'ul deyiladi, turk deyiladi. Ulardan tashqari yana chor aymoqlar bor. Chor aymoq to'rt aymoq degani, ikkita mo'g'ul aymog'i bor, ikkita pushtun aymog'i bor. Shularning birlashmasidan iborat. Demak, ular ham ya'ni Ozodbekning klassifikatsiyasi bo'yicha turkiy xalq hisoblanadi. Qolaversa, o'zbeklar ichida yashaydigan aymoqlar hozir ham o'zbek tilida gapiradi. Tojiklar ichida yashaydigan tojikcha gapiradi. Uchun ular ham nima deydi? Mana shu otryadlarga jalb qilinadi. Oradan 1 yil o'tadi. 1982-yilda Turkiyaning o'sha paytdagi rahbari General Kenan Evren Pokistonga tashrif buyuradi. Bir qancha muzokaralardan so'ng u 4,5 ming Afg'onistonlik va Pokistonlik turkka, ya'ni turkiy xalqlar vakiliga Turkiyaga ketish uchun kvota ajratib beradi. Ana shu fursatdan ba'zi bir liderlar ham foydalanib qoladi. Jumladan biz tilga olgan Xalifa Qizil Oyoqni nabirasi Abdulkarim Maxtum shu kvotalardan biridan foydalanib Turkiyaga ko'chib ketadi va shu bilan Afg'oniston urushidan chiqib ketadi, liderlik da'volaridan ham voz kechadi. Ozodbek butun bir harakatni yagona rahbariga aylanadi. Aytilishicha, Ozodbek 15 yil davomida jangu jadalda yashagan, urush ichida yashagan. 15 yil davomida boshida sovetlarga qarshi, keyin yana ba'zi bir harakatlarga qarshi, pushtunlarga qarshi, Talibonga qarshi kurashgan. Shu 15 yil davomida u 83 ming mujohid tayyorlagan. Ular Afg'onistonda saralanib olib, Pokistonning Mironshoh bazasida tayyorgarlikdan o'tgan. Undan keyin esa yana Afg'onistonga tashlanib, janglarga jalb qilingan. Kamoliddin Abdullayev ba'zi bir yevropalik tadqiqotchilarga tayanib, aslida turk mujohidlarini bu urushdagi roli uncha katta emas edi dedi. Lekin boshqa bir tarixchi Ahad Andijon, uni eshitgandirsiz,
u ham o'zbek, Turkiyada yashagan. Ahad Andijonni yozishcha, bu turk mujohidlari sovetlarga qarshi va Tolibonga qarshi kurashda juda muhim o'rin tutgan. Yana bir qiziq jihati borki, Ozodbek islom retorikasiga murojaat qiladi mujohidlarni to'plash uchun. Aslida u payt Afg'oniston uchun oddiy edi. Kelib chiqishdan qat'iy nazar, barcha siyosiy liderlar islom retorikasiga, siyosiy islomga murojaat qilib, atrofiga shu diniy motiv bilan mujohidlarni to'playdi. Ozodbek ham shu ishni qiladi, lekin ko'p tarixchilarning aytishi bo'yicha aslida Ozodbek siyosiy islomga mutlaqo qiziqmagan, u shu shiorlar yordamida faqat turkiy xalqlarni birlashtirishga harakat qilgan, xususan hech qanaqa tojik yoki pushtunlardan umuman mujohidlarni qabul qilmagan o'zini atradlariga. Yana bir qiziq ma'lumot bor. Ozodbek yagona liderga aylangan bilan uni atrofida kichik ikkinchi echelon liderlari saralanib qoladi. Ya'ni unga bo'ysunuvchi past, undan pastroq darajada turuvchi zobitlar echeloni, ular ichida bir qiziq shaxs bor. Xoliddin degan dala komandiri, u Ibrohimbek Laqayni avlodidan bo'lgan. Bir joyda nabirasi deb o'qigandim, bir joyda evarasi deb o'qigandim. Ochig'i qaysi ma'lumot to'g'riligini bilmadim. Ozodbekni mana shu millatchilik kayfiyati tufayli pushtun va tojik mujohidlari undan juda shubhalanadi, unga qo'shilmaydi. Qanaqadir mana shunaqa milliy ayirmachilik ruhi paydo bo'la boshlaydi mujohidlar orasida. Yana bir qiziq jihatni yozadi mana shu yillarni yoritgan tarixchilar, xususan Ahad Andijon yozadiki, pushtun va tojiklardan farqli ravishda o'zbek elitasi asosan sekularizm, ya'ni dunyoviylik va millatchilik g'oyalariga sodiq edi. Ular mana shu g'oyalar asosida o'zini kelajagini ko'rardi. Shu tufayli ham ular pushtun va tojik guruhlari bilan yaxshi kelisha olmagan, chunki pushtun va tojiklarda siyosiy islom g'oyalari kuchli edi. 1992-yilda yana bir mashhur afg'onistonlik o'zbek o'zini faoliyatini cho'qqisiga chiqa boshlaydi. Bu o'sha yuqorida tilga olingan Abdulrashid Do'stum. O'sha yilda Do'stum Jumbishi Milliy Islomiy Afg'oniston hizbiga asos soladi. Bu narsa Ozodbekka uncha yoqmaydi. Buni bir qancha sabab bor. Birinchidan, u o'zbeklar orasida liderlikka yangi da'vogar chiqqanidan xavotirda edi. Ikkinchidan esa Do'stum boshidan Afg'oniston shimolidagi tojiklar bilan ittifoqda harakat qilar edi. Ya'ni Do'stum o'zbek lideri bo'lsa ham, o'zbeklarni ilhomlantirgan bo'lsa ham, u millatchilik, ayirmachilik kayfiyatlardan qochishga harakat qilib, boshqa xalqlar bilan ham kelishish siyosatini tutadi. Ayniqsa uni partiyasini rahbar kadrlarga qaraydigan bo'lsak, bor yo'g'i adashmasam 14%ni o'zbeklar tashkil qiladi. Qolganlar esa tojiklar, aymoqlar, pushtunlar ham bor. Mana shunaqa bir baynalmilal harakat yaratish harakat qiladi Do'stum. Bundan Ozodbek norozi bo'ladi, chunki u faqat o'zbeklarga, turkmanlarga, xazoralarga, tatarlarga, choraymoqlarga ishonar edi. Lekin Do'stumni harakati, ideologiyasi kengroq tarqaladi, mashhurroq bo'ladi va sekin-asta Ozodbek atrofidagi ko'p general va komandirlar Do'stum tarafiga o'tib ketadi. Yana bir jihati bor ediki, Do'stum mahalliy afg'onistonlik o'zbek edi. Ya'ni u faqat muhojirlarni emas, mahalliy aholini ham birlashtirish salohiyatiga ega edi. Ozodbek esa muhojirlar avlodi bo'lishi yetmagandiqa, yana asli Pokistondan ham edi. Bu ham ma'lum rol o'ynagan. Ozodbekda qurol va pul ko'p bo'lishiga qaramasdan uni harbiy qudrati kesilib qoladi. Chunki ko'p tajribali generallar, ko'p
harbiy guruhlar Do'stum tarafiga o'tib ketadi. Shu uchun 1994-yilda u Pokistonga qaytishga majbur bo'ladi. O'sha yillarda Taliban harakati vujudga keladi. Taliban harakati bilamizki, u ham Pokistonda vujudga keladi. Keyin Taliban harakatining tarixini yaxshi bilmayman. Facebook kanalida o'tgan suhbatimizni eshitgan bo'lsangiz, siyosiy sharhlovchi Kamoliddin Rabbimov aytdiki, Taliban harakatini tashkilotchisi otasi Pokistondir dedi. Balki bunda jon bordir. Xullas, Pokistonda tashkil topadi. Kamoliddin Abdullayevning aytishicha, avvalambor o'sha Afg'oniston urushi faxriylarining birodarligi sifatida tashkil topadi. Undan keyin esa to'laqonli siyosiy harbiy harakatga aylanib ketib, ko'plab pushtun yoshlarini, birinchi galda pokistonlik pushtun yoshlarini o'ziga jalb qiladi. 1996-98-yillar orasida Taliban butun Afg'onistonni bosib oladi. Do'stum ham Eronga qochib ketadi. Uni o'rinbosari general Abdulmalik vaqtinchalik o'zbek otryadlariga rahbarlik qilib turadi. Birozdan so'ng Do'stum tojik lideri Afg'oniston milliy qahramoni hisoblanmish Ahmad Shoh Masud va yana ba'zi boshqa kuchlar bilan Shimoliy alyansga birlashib, mamlakat shimolini uzoq vaqt Talibondan himoya qilib turadi. Lekin biz yana biroz oldinga o'tib ketdik, yana 96-yilga qaytamiz. Demak, Do'stum qochib ketgan, general Abdulmalik nima qilarini bilmay turibdi. Mana shu voqealar haqida eshitgan Ozodbek yana Afg'oniston shimoliga qaytadi. Uning maqsadi Do'stum yo'qligidan foydalanib, liderlikni qo'lga olish. O'sha boshsiz qolgan general va komandirlarni atrofida birlashtirish edi. Lekin 1997-yil 29-mayda Mozori Sharif yaqinida vertolyot halokati ro'y beradi va bu halokatda Ozodbek qurbon bo'ladi. Bu juda sirli va o'ziga xos shaxs. Ba'zi taxminlarga ko'ra Taliban tomonidan o'ldirilgan. Ya'ni mana shu vertolyot halokati Taliban kuchlari tomonidan uyushtirilgan. Yana ba'zi bir tarixchilarga ko'ra, ayniqsa bu versiya Turkiyada mashhur. Bu halokatni Eron uyushtirgan, ochig'i bu versiyani aniq sabablarini uncha tushunmadim, shunchaki borligi uchun keltirib o'tayapman. O'zimni fikrimni aytadigan bo'lsam, umuman pushtun harakatlarini ko'pchiligi xoh Taliban bo'lsin, xoh Talibonga qarshi ba'zi bir kuchli bo'lsin, hammasi ham Ozodbekka qarshi edi, chunki Taliban ham boshqasi ham mohiyatan olganda pushtun millatchilaridan iborat edi. Ular Turkiston g'oyasidan nafratlanardi va bunaqa g'oya Afg'oniston shimolida tarqalib ketishidan manfaatdor emasdi, yo'l qo'ymasdi. Mana shunaqa juda qiziq tarix, juda qiziq shaxslar, juda qiziq taqdirlar. Buni tafsilotlarini men yuqorida tilga olgan tarixchilarni kitoblaridan, maqolalaridan o'qishingiz mumkin. Men esa mana shu o'rinda Afg'onistondagi uzoq davom etgan urush tarixiga, hikoyasiga yakun yasayman. Bir qiziq faktni aytib o'taman. Sovetlarga qarshi kurash yillari mujohidlar orasida O'rta Osiyo qurboshlari haqidagi hikoyalar ommalashib ketadi. Ibrohimbek Laqay, Ko'rshermat, Davlatmanbi, Fuzayl Maqsum va boshqa qurboshlar haqidagi hikoyalar chop etiladi. Mujohidlar orasida tarqaladi va ularga sovetlarga qarshi kurashishga ilhom beradi. Bu gazetalar, jurnallar asosan Eron va Pokistonda yashayotgan muhojirlar ichida chop etilib, Afg'onistonga tarqatilgan. Yana bir qiziq fakt. Olimxonni biz bilgan bir kitobi bor, Tarixiy Huzni Milali Buxoro degan, ya'ni Buxoro xalqining hasrati tarixi deb tarjima qilingan. O'sha kitob ham bir necha bor chop etiladi va juda mashhur bo'lib ketadi. Shunaqa qilib,
Amir Olimxonni tarixi, bosmachilik tarixi, bular hammasi Afg'onistonda ancha oldin mashhur bo'lgandi. O'zbekistonda ancha oldin. Endi yangi asrga o'tamiz. 2001-yilda AQSh boshchiligidagi xalqaro kuchlar Shimoliy alyans bilan birlashib Tolibonga qarshi kurash boshlaydi. 2002-yilda Tolibon va unga ergashgan qator terrorchi tashkilotlar Pokistonga qochib o'tadi. Mana shunaqa qilib yana dunyoviy davlat yaratishga navbatdagi harakat boshlanadi. Adashmasam bu 3-chi yoki 4-chi edi. Bu safar endi tashqi kuchlar bevosita harbiy kuch bilan bostirib kiradi va bu ko'rdikki qanaqadir ijobiy oqibatlar olib kelmaydi. Yana o'sha bosqinchilik deb tushuniladi. Ha, yana bir qiziq fakt esdan chiqib ketibdi. Tolibon qisqa muddat Afg'onistonda hokimiyatda turgan payti yana bir qiziq emigratsiya ro'y beradi O'zbekistondan. Gap shundaki, bir terrorchi tashkilot O'zbekiston Islom harakati jangarilari, ular ham Afg'onistonga qochib o'tib, o'sha yerda o'rnashadi. Boshqa Al-Qoida va Sharqiy Turkiston ozodligi uchun kurashuvchi bir qancha radikal harakatlar bilan qo'shnichilik qiladi, hamkorlik qiladi. AQSh operatsiyalaridan so'ng ular Pokistonga qochib ketadi, Vaziristonda hatto qanaqadir davlatini tuzadi, qanaqadir teraktlar uyushtiradi. Buni o'zi yana bir qiziq alohida tarix. Bu haqda Pokistonda juda ko'p yozilgan. Ya'ni o'zbekistonlik qanaqadir radikal kuchlar ular uyushtirgan teraktlar, ularga qarshi kurash bo'yicha qiziq adabiyotlar bor. Ularni ham tavsiya qilaman. Endi bevosita o'sha Tolibon ustidan qozonilgan g'alabaga keladigan bo'lsak, bu g'alabada Do'stum boshchiligidagi o'zbeklar va tojiklar qatnashadi. Ishtirok uchun ular ma'lum dividend oladi. Ya'ni AQSh shakllantirgan yangi hukumat g'alabaga hissa qo'shgan barcha xalqlar liderlari bilan hokimiyatni bo'lishadi. Shunday qilib, AQSh Afg'onistonda turgan 20 yil davomida ikkinchi o'zbek uyg'onishi ro'y beradi. Birinchisi esingizda bo'lsa, Zohir Shoh davrida ro'y bergandi. O'zbeklar Tolibonga qarshi urush g'oliblari sifatida endi Afg'onistonni to'laqonli fuqarolariga aylanadi. Ularga qarshi aytilgan har xil stereotiplardan siyosiy darajada, rasmiy darajada voz kechiladi va xalq orasida ham ksenofobiyani yo'q qilishga harakatlar boshlanadi. O'zbeklarni o'zi ham endi bemalol o'zbekligini aytadi, qaddi-bastini ko'tarib yuradi. O'zini madaniyatini rivojlantirishga harakat qiladi. O'zbek maktablari ochiladi, o'zbek fakultetlari ochiladi, gazeta, jurnal, televiziyalar tashkil qilinadi. O'zbeklarda mana shunaqa o'ziga xos milliy g'urur uyg'onadi Afg'onistonda. Ular o'zbekligini yashirmay qo'yadi, bundan faxrlanishni boshlaydi. Bilsangiz, mana shu oxirgi 20 yilda Afg'oniston o'zbeklar mavzusi juda ham ko'p ko'tarildi. O'zbeklar o'zini juda yaxshi piar qildi. Afg'onistondagi o'zbeklar O'zbekistonga ham piar qildi, Afg'oniston ichida ham, Yevropaga ham piar qildi. Xullas, juda o'zini tiklab oldi. Yana bir qiziq jihat bor. AQSh boshchiligidagi kuchlar kirib kelguncha o'zbeklarni aniq soni haqida har xil gap-so'zlar yurardi. Har qalay o'zbeklarni 3-chi eng yirik etnos sifatida e'tirof etishmasdi. Ularni sonini kamaytirib aytishardi. Hozir esa o'zbeklarni soni xuddi keskin oshib ketganday bo'ldi. Ya'ni ilgari aytganimdek, o'zbekligini yashirganlar ham o'zbekligi esiga tushib ketdi, ayta boshladi. Keskin 3 million, 4 million adatga chiqib ketdi o'zbeklar soni Afg'onistonda. Hazoralardan o'tib 3-chi o'ringa chiqib oldi pushtunlar va tojiklardan keyin. Qolaversa, Afg'oniston o'zbeklarini o'zlari bilan gaplashsangiz, ular aytadiki, biz aslida 3-4 million emas, biz 8 millionmiz dedi. Endi bu qay darajada haqiqatga yaqin, ochig'i ayta olmayman. Menimcha o'sha 3-4 million degan raqamga suyanganimiz ma'qul.
Xullas shunaqa o'ziga xos o'zbek o'zligini uyg'onishi ro'y beradi. O'zbeklar faollashadi, tarixi va madaniyatiga qiziqish uyg'onadi ularda. O'zbek tilli gazeta, jurnal, telekanallar, maktablar ochiladi. Universitetlarda til fakultetlari tashkil etiladi, kitoblar chop etiladi. Abdulrashid Do'stum ma'lum muddat Afg'onistonning 3 ta eng asosiy odamlardan biriga aylanadi. Pushtunlardan bo'lmuş Ashraf G'ani Ahmadzay va tojiklardan bo'lmuş Abdulla Abdulla bilan birga ular siyosiy triumvirat tashkil qiladi. Kelishuvga binoan Ashraf G'ani jumhur rais, ya'ni prezident, Abdulla bosh vazir, Do'stum esa muavini jumhur rais, ya'ni prezident o'rinbosari bo'ladi. Shuningdek, u generallikdan marshallik rutbasiga ko'tariladi. Endi Abdulrashid Do'stum ko'pchilikka juda yaxshi tanish, u juda mashhur. U haqida gapirsam, aslida alohida ikkita ma'ruza bo'ladi, shuning uchun shu o'rinda Do'stumni ta'riflashni to'xtataman. Boshqa o'zbek liderlarini hozir tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Menda ro'yxati bor. Demak, 2001-yildan boshlab bugungi kungacha Afg'onistonda ro'y bergan o'zgarishlarda juda ko'p o'zbeklar qatnashadi. O'zbeklardan juda ko'p siyosatchilar, biznesmenlar, harbiylar, ziyolilar yetishib chiqadi va ular zamonaviy Afg'onistonni tiklanishiga ulkan hissa qo'shadi. Afsuski, bugungi kunda u Afg'oniston yo'q, lekin ularning xizmatini e'tirof etib, o'zbek auditoriyasiga tanishtirib o'tishni lozim topdim. Birinchidan hokimlarni tilga olishimiz kerak, chunki Afg'onistonda viloyat hokimi bo'lish juda katta rutba sanaladi. Masalan, Xayrulloh Anush degan shaxs o'zbeklardan Samangon viloyat hokimi bo'lgan. Yana bir kishi bor, Alhoj Muttalibbek, Do'stumning safdoshlaridan biri, dastlab dala komandiri bo'lib, so'ng siyosat sahniga chiqqan, siyosat bilan shug'ullanib yurgan yillarida 2011-yil dekabrida Tolikonda O'zbekiston Islom harakati jangarilari uyushtirgan teraktda halok bo'lgan. Yana bir mashhur Afg'onistonlik o'zbek ziyolisini tilga olib o'taman. Uni suratini posterimizda ko'rishingiz mumkin. O'ng tomonda pastda Surayyo Dalil, olima, shifokor. 2010-14 yillar orasida Afg'oniston sog'liqni saqlash vaziri, Afg'onistonning BMTdagi doimiy vakili, Ashraf G'anini kabinetdan o'rin olib, uni ishonchini qozongan kishilardan biri bo'lgan. Surayyo Dalil urush yillarida qochqinlar va qurbonlarga tibbiy yordam ko'rsatgani va afg'on jamiyatida vaksinatsiyani keng targ'ib qilgani uchun Xalqaro vaksinatsiya birlashmasi mukofotini olgan. E'tibor bering, Afg'onistonda vaksinatsiya juda o'tkir muammo. Bizda ham muammoga aylanib boryapti shu yillarda. Vaksina olmanglar va hokazo degan shunaqa kayfiyat bor. Surayyo Dalil afg'on xalqini vaksina olishga chorlab, bu borada katta muvaffaqiyatlarga erishgan. Keyingisi yana bir mashhur o'zbek, Sherxon Farnut. Afg'onistonning eng boy kishilaridan biri bo'lib, uzoq vaqt Kabul bankni raisi bo'lib ishlagan. Kabul Bank Afg'onistonning eng katta banki bo'lib, milliondan ortiq mijozi bor edi Sherxon Farnut davrida. 2011-yilda Sherxon Farnut siyosiy ayblov bilan qamalib ketadi, aniqroq uy qamog'ida o'tiradi va 2018-yilda uyida vafot etadi. Xusumbonu Gazonfar, Afg'oniston ayollar ishlari vaziri, shoira, yozuvchi, tilshunos. Ta'lim sohasidagi ishlari tufayli juda mashhur va obro'li. Keyingisi Muhammad Yunus Novandish, Hamid Karzay davrida Kobul hokimi bo'lgan bir siyosatchi. Kobulda o'tkazgan islohotlari va poytaxtni zamonaviylashtirishga bo'lgan harakatlari bilan mashhur. Jumladan uni davrida Kobulda bog'lar tashkil qilingan, yaqinda hammamiz ko'rdik, Taliban jangarilari umrida birinchi marta istirohat bog'iga kirib, attraksionlarda uchganini. O'sha attraksionlarni do'stlar Muhammad Yunus Novandish olib kirgan, tashkil qilgan, shu bog'larni asoschisi, keyin Kobulda ba'zi yo'llarni qurgan, piyodalar
muammolari bilan shug'ullangan, velosipedchilar muammolari bilan shug'ullangan. Keyingisiga o'tamiz. Dilbar Nazariy. U ham mashhur siyosatchi bo'lib, ayollar ishlari vaziri bo'lib ishlagan bu ham. Umuman e'tibor bering, Afg'onistonda o'zbek ayollari dunyoviylik va emansipatsiya yo'lida eng faol kurashgan ayollar qatlami hisoblanadi. Tojik, pushtun, Hazora ayollari juda konservativ oilalarda o'sadi. Afg'oniston o'zbeklari boshqa xalqlarga nisbatan ilg'orroq, zamonaviyroq va dunyoviyroq hisoblanadi. Ayollari ham shu yo'lda juda faol. Yana bir o'zbek ayolini tilga olishimiz mumkin. Soira Sandot degan bir ayol Afg'oniston tarixida ilk bor tuman boshlig'i sifatida ishlagan ayol hisoblanadi. Keyingisi Abdulrauf Ibrohimiy, siyosatchi, olim, deputat. Undan keyingisi Sayyid Anwar Sadat, Faryob viloyati rahbari. Keyingisi Abdulsattor Sirot, Afg'onistonlik olim, adliya vaziri. Keyingisi Nozif Shahroniy, mashhur olim, antropolog, Indiana universiteti professori. Undan keyingisi Muhammad Hoshim Zoriy, Samangon viloyati hokimi edi aniqrog'i. Mana shu yaqingacha. Keyin olimlardan yana Ne'matulloh Shahroniyni tilga olishimiz mumkin. U ham Yevropadan, Amerikadan juda mashhur antropolog. Ahmadxon Samangoniyni tilga olish esdan chiqibdi. U deputat 2012-yilda Samangon poytaxti Oybakda Taliban uyushtirgan terakt oqibatida halok bo'lgan. O'zi Taliban o'zbek siyosatchilari, harbiylari va ayniqsa ayollariga qarshi 20 yil davomida keskin kurashib, ularga qarshi juda ko'p teraktlar uyushtirgan. Chunki Taliban ham diniy tomondan, ham milliy tomondan o'zbeklarni va ularni ziyolilarni eng ishonchsiz qatlam deb biladi. Birinchidan, yuqorida aytganim dunyoviyligi uchun, ikkinchisi o'sha turkchilik, o'zbekchilik g'oyalaridan qo'rqqani uchun. Keyin yana bir kishini tilga olishim mumkin. Bu kishini endi bir maqtab, ijobiy kayfiyatda tilga ololmayman. Bu Anusha Sodiq G'ulom degan 22 yoshli o'zbek qizi. U Norvegiyaga qochqin bo'lib borgan. 2002-yilda eri Nasriddin Shamsiy tomonidan o'ldirilgan. Eri uni oilasini sharmanda qilishda ayblab o'ldirgan e'tibor bering. Ya'ni g'urur qotilligi deb juda shov-shuvga sabab bo'lgan Yevropada. Bu voqea juda qo'rqinchli va ayanchli bo'lgani uchun to'liq hikoya qilib o'tirmayman. Vaqtimiz ham cho'zilib ketdi. Qiziqsanglar qidirib ko'ring. Norvegiya matbuotida keskin bahslarga sabab bo'lgan, kuchli rezonansga sabab bo'lgan. Xullas, mana shunaqa Afg'oniston o'zbeklarining eng yangi tarixi 45-yildan keyingi tarixini tilga oldik, mashhur shaxslarini tilga oldik. Ozgina bugungi holat haqida gaplashadigan bo'lsak, ya'ni ular qayerlarda yashaydi, nima ish bilan shug'ullanadi, qanaqa shevalarda gapiradi, qanaqa imkoniyatlarga ega va kelajagi nima bo'ladi? Bu haqda gapiradigan bo'lsak, endi biz ko'proq yana Nasriddin Nazarovga murojaat qilamiz. Bundan tashqari Qoshimbekovning Shimoliy Afg'oniston o'zbeklari degan kitobi bor. Lekin u 94-yilda chop etilgani uchun bugungi holatni aks ettirmaydi, ko'proq urush yillarini aks ettiradi. Ilgari ham ko'p ta'kidlaganman. Afg'oniston o'zbeklari asosan ikkita mintaqada yashaydi. Birinchisi Turkiston yoki Afg'on Turkistoni. U Balx, Samangon, Saripul, Faryob, Juzjon, Bodg'iz viloyatlaridan iborat. Ikkinchisi Qatag'on, u Badaxshon, Tahor, Qunduz, Bog'lon viloyatlaridan iborat. Bu ikki mintaqani kelib chiqishidagi tarixiy tafovutni ko'rib chiqqandik. Tilida ham ma'lum farq bor. Bunga ilk bor o'zbek dialektologi, mashhur tilshunos Xudoyberdi Doniyorov e'tibor qaratgan. Uni ham kitoblarini qat'iyan tavsiya qilaman. Uni yozishcha Turkistonda ko'proq qarluq, Qatag'onda ko'proq qipchoq shevalarida gapiriladi. Yana bir jihati,
Turkiston o'zbeklari faolroq. Ular shaharlarda ko'pchiligini tashkil qiladi, o'troq hayot kechiradi. Qatag'on o'zbeklari orasida ko'chmanchilik an'analari hali ham kuchli. Ular siyosiy hayotda uncha faol emas. Ularda ta'lim masalasi ham muammoroq. Ular afg'on jamiyatiga juda kuchli integratsiya bo'lmagan. Ko'proq qishloq hududda yashaydi, ya'ni Qatag'on mintaqasining shaharlarida ko'proq tojiklar yashaydi. O'zbek aholi tog'lada, dasht, qishloq hududlarida yashaydi va bir qismi haligacha yarim ko'chmanchi yashaydi. O'zbeklarning soniga to'xtalgandik, bu bahsli masala. 8 million, 7 million deyishadi. Menimcha 3-4 million degan raqam to'g'riroq bo'lsa kerak. Oxirgi yillarda o'zbek tilli maktablar ancha ko'payib qolgandi. Lekin nima deydi? Darsliklardan juda ko'p muammolar bor edi. O'zimizda Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universitetiga ham Afg'onistondan bir qancha delegatsiyalar kelib ketib, bizdan o'qituvchilar, darsliklar so'ragandi. Afsuski, bu hammasi aroq yo'lda qolib ketdi, hal qilinmadi. Buni ham tafsilotlarini uzoq gapirishim mumkin. Qisqa xulosa shundaki, Afg'oniston o'zbeklari O'zbekistonga madaniy retsipient sifatida juda umid bilan qaragandi. Ya'ni ular bizga e'tibor beradi, kitob yetkazadi, o'qituvchi yetkazadi, bolalarimizni tarbiyalab beradi deb, o'qitib beradi deb, lekin yetarlicha reaksiya olmagan O'zbekistondan, chunki O'zbekiston ziyolilari, siyosiy elitasi ham Afg'oniston o'zbeklariga biroz shubha bilan qaraydi, ya'ni boshqa davlat fuqarolari qanaqadir murakkab siyosiy madaniy vaziyatdan kelib chiqqan shaxslar sifatida. Shunday qilib, bu narsalar hammasi e'tiborsiz qolib ketgan edi. Shunga qaramay, ba'zi bir ishlar qilingan. Masalan, bir afg'onistonlik o'zbek olimi tilshunosi bor, Nurulloh Oltoy degan. U kishi O'zbekistonga kelib, mahalliy o'zbek adabiy tilini o'rganib, keyin Afg'onistondagi o'zbek adabiy tilini yaratish ustida ishlagan. Kishini maqolalari o'zimizda Guliston jurnalida chop etilgandi. Bundan tashqari Shuhrat Salomov degan bir mashhur ziyolimiz bor. Shuhrat Barlos sifatida ko'pchiligimiz taniymiz. U kishini Afg'onistondagi o'zbek tili ta'limi masalalariga bag'ishlangan kitobi ham chop etilgan. U kitobni ham tavsiya qilaman. Bilmadim, kiril yoki lotin alifbosida chiqdimi yo'qmi? Afg'onistonda arab xatida chiqqan edi. Maktabdan tashqari o'zbeklarni oliy ta'limda ham muammolar hal qilinmagan edi. Afg'onistonda universitetlar puxantun deyiladi. Bugungi kunda Afg'onistonda 20 ortiq puxantun bor. Shulardan Bag'lon, Qunduz, Badaxshon, Balx, Juzjon, Faryob puxantunlarida o'zbek tili va adabiyoti bo'limlari ochilgan. Bundan tashqari Kobul universitetida turk tili va adabiyot fakulteti bor. Unda ham asosan o'zbeklar o'qiydi. Bu fakultetni Turkiya moliyalashtiradi. Turkiya darslik va o'qituvchi yetkazib beradi. O'zbekistonga nisbatan Turkiya Afg'oniston o'zbeklari bilan madaniy hamkorlikni yaxshiroq yo'lga qo'ygan. Shuning uchun nafaqat Kobul universitetidagi turk tili va adabiyot fakulteti, balki Turkiyaning ko'plab universitetida afg'onistonlik o'zbeklar o'qiydi, ishlaydi. Ular bir qismi Turkiyada qolib ketgan, bir qismi Afg'onistonga kelib, turk tilida dars beradi, turk tilida gazetalar chiqaradi. Xullas, Turkiya bilan aloqalar yaxshi. Bundan tashqari qanaqa ma'lumot keltirishim mumkin? O'zbek tilidagi gazetalar bor, masalan, bor edi. Yulduz gazetasi, Oydin jurnali, Oydin Afg'oniston gazetasi, Ezgu tuyg'u gazetasi, boshqa mediadan Oyna telestudiyasi, Ko'zgu TV, Botur TV. Botur TV'ni Abdulrashid do'stimning o'g'li Botur do'stim ochgan. Bundan tashqari Tulu News, Orzu News kabi agentliklar, bular mahalliy Afg'oniston agentliklari, o'shalarning o'zbek xizmatlari bor. Bundan tashqari BBC o'zbek afg'on xizmati ham juda faol ishlaydi. Mana shu asosiy ma'lumot. Endi gapiradigan bo'lsak,
juda ko'p qiziq ma'lumotlar keltirishimiz mumkin. Masalan, o'sha Nasriddin Nazarovning kitobini titkilaydigan bo'lsak, ko'p etnografik ma'lumotlar ham bor. Masalan, Afg'oniston o'zbeklar orasida keng tarqalgan ovqatlarni tilga oladi. Kochi, tuppa, oshi katta, baliq tandoori, go'sht tandoori, qobli palav, shakli kabob. Shunga o'xshagan ovqatlar. Ularning har birini ta'riflab o'tirish nima deydi, ko'p vaqt oladi. Qobli palav o'sha biz bilgan qobuli palov, ya'ni o'sha afg'on palov deb biladiganimiz. Go'sht tandoori biz tandir kabob deydigan ovqat, baliq tandoori xuddi o'shani baliqli versiyasi. Qiziq jihati shundaki, Afg'oniston va Pokistonda go'sht arzon, bizdagiga nisbatan 2 barobar arzon, shuning uchun ular ko'proq go'sht yeydi, ko'proq qo'y go'shti yeydi. Oshxonalariga ham kirsangiz, mana Kobulda, Peshovarda, Toshkentdagiga nisbatan go'sht ko'proq beriladi. Toshkentda o'rganib qolganmiz, osh ustiga, ovqat ustiga ozgina go'sht qo'yib qo'yilishiga. Bu Pokiston yoki Afg'oniston o'zbeklariga g'alati tuyulishi mumkin. Ular katta-katta porsiya go'sht deb o'rgangan, hatto eng oddiy bir tamanda xonalarda ham. Bu ularni qanaqadir o'ziga xos ovqatlanish madaniyati desa ham bo'ladi. Bundan tashqari manbalardan afg'on folklori haqida ko'p ma'lumot topish mumkin. Turli rivoyat, matal, she'rlar, tabobat bo'yicha qanaqadir xalq inonchlari, ba'zi bir ertaklar, shevaga xos so'zlar, buni hammasini keltirmayman. Keyinchalik kanalga manbalarni tashlab qo'yaman, o'zingiz tanishishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu Afg'oniston o'zbeklarining buguni haqida asosiy ma'lumotlar. Oxirgi oylarda afsuski vaziyat keskin o'zgarib ketdi. Nega afsuski deyapman? Endi hozir Tolibonni yaxshi yomonligi, qanaqa siyosat yuritish haqida bahslashib o'tirmayman. Aytmoqchi bo'lgan narsam shuki, qanaqa siyosat yuritishdan qat'iy nazar, 20 yil davom etgan Afg'oniston o'zbeklari orasidagi uyg'onish biroz to'xtab qoldi. Afg'oniston o'zbeklari shubhaga tushdi, qo'rquvga tushdi. Tolibonning dahshatlari yana esiga tushdi. Xususan Mozor Sharifda odamlarni stadionga to'plab otib tashlaganlari, shunchaki o'zbek yoki tojik bo'lgani uchun Kobulda uyushtirilgan millatchilik kayfiyatdagi odam ovlari, qatllar, ular tufayli Afg'oniston o'zbeklari hech qachon Tolibon bilan kelishib yashamasa kerak deb o'ylayman. Albatta buni vaqt ko'rsatadi, balki kelishuv yo'llari topilar. Xullas, bugungi Afg'oniston o'zbeklarida yana ishonchsizlik va yana hijrat kayfiyati avj olmoqda, do'stlar. Bu bechora xalq necha marta taraqqiyotga erishamiz, yaxshi hayotga erishamiz deb umidlanib, keyin umidlari sinib, hijrat qilishga majbur bo'lgan. Necha marta bunaqa uyg'onishlar ayanchli yakun topgan. Yana mana shunaqa kunlar kelganga o'xshayapti, do'stlar. Har qalay men bilgan ko'pgina Afg'oniston o'zbeklari shunaqa kayfiyatda. Ziyonilar O'zbekistonga, Tojikistonga qochib ketyapti. Oddiy aholi piyoda Eronga, Pokistonga, Turkiyaga qochib ketyapti, ayniqsa o'zbeklar. Chunki ular o'ylayaptiki, yana hokimiyatni olgan Tolibon harakati o'zbeklarga qarshi siyosat yuritishi mumkin. Yana qatllar amalga oshirilishi mumkin. Yana har qalay o'zbek tili va madaniyati rivojlanishiga to'sqinlik qilishiga men ham shubhalanmayapman. Hatto shunaqa xabarlar ham keldi, ya'ni o'zbek tili taqiqlangani. Bu taqiq tabiiyki norasmiy ravishda, hech qanaqa qaror chiqqani yo'q, lekin to'sqinlik qilinmoqda. O'zbek madaniyatiga qarshi qatag'onlar boshlanyapti. O'sha Navoiy haykali sindirib tashlangan, rasmi sindirib tashlangani haqida xabarlar keldi. Hozircha bu masalani chuqur o'rganishga vaqtim bo'lmadi, ba'zi sabablarga ko'ra. Lekin yana eski zamon qaytib,
Afg'onistondagi o'zbek uyg'onishiga chek qo'yiladiganga o'xshayapti. Bunaqa bo'ladigan bo'lsa, biz aytib o'tgan gazeta jurnallar yopilib ketadi, telekanallar yopilib ketadi, maktablar yopilib ketadi. O'sha boshlangan o'zbek madaniyati piari ham to'xtab qoladi. O'zbek ziyonilari, o'zbek siyosatchilari qochib ketadi. Oddiy o'zbeklar ham qochib ketadi. Mana yana boshlandi. Yana o'zbekman deb g'ururlanish kayfiyatlari to'xtab, murakkab zamonlar boshlanadi. Va xalq oldida yana hijrat degan yo'l ochiladi. Endi bu haqda gapirsam, mavzudan biroz chiqib ketaman. Siyosatga o'tib ketaman, kelajak bashoratiga o'tib ketaman, shaxsiy fikrimni o'rta darajada ko'paytirib yuboraman. Shuning uchun hozircha shu o'rinda Afg'oniston o'zbeklari haqidagi hikoyamni tugataman. Keyin kelajakda nima bo'lishini endi ko'ramiz. Hikoyamni esa bir bayt bilan tugataman. Bu bayt fors tilida yozilgan bo'lishiga qaramay, hammaga tushunarli bo'lsa kerak. Buxoroni so'nggi amiri Olimxonni tarixiy huzni milali Buxoro nomli kitobi mana shu bayt bilan tugagan do'stlar. Har kim har ki xonat duo ta'madoram, zion ki man bandai gunohkoram. E'tibor uchun rahmat do'stlar. Shu bilan hikoyamni tugataman.